Prezident Shavkat Mirziyoyev Navoiy shahridagi Ishga marhamat monomarkazini borib ko'rdi. Markaz davlatimiz rahbarining kambag'al va ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning mehnat faolligini oshirish va kasb-hunarga o'qitishga qaratilgan hamda aholi bandligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq tashkil etilgan. Bu yerda mehnat bozori talablari asosida xizmat ko'rsatish, qurilish, qishloq xo'jaligi va texnika sohalaridagi 30 ga yaqin kasbga tayyorlash yo'lga qo'yilgan. O'quv va mashg'ulotxonalari tegishli uskuna, kompyuter, mulyaj va boshqa jihozlar bilan ta'minlangan. Davlatimiz Xabara markazidagi mashg'ulotlarni ko'zdan kechirdi. Yoshlar bilan suhbatlashdi. Iqtisodiyot tarmoqlaridan malakali mutaxassislarga talab oshib borayotgani, bu yerda o'qigan yoshlar kelgusida ishga olinishi qayd etildi. Juda katta-katta korxonalar quryapmiz. Ko'pida chet eldan kelgan mutaxassislar ishlayapti. Bizning maqsadimiz o'zimizning yoshlarni ishlatish, xalqimizga oylik berish. Buning uchun vaqtni bekor o'tkazmay, o'zingizni ham, ustozlaringizni ham qiynab, kasbni mukammal egallashingiz kerak, dedi prezident. Muassasa davlat xususiy sheriklik tizimida ishlaydi. Davlat sharoit yaratib, ilmiy va moddiy jihatdan ta'minlaydi. Mashg'ulotlarni amaliyotchilar, tadbirkorlar, zavodlar vakillari olib boradi va keyinchalik bitiruvchilarni ishga oladi. Monomarkaz diplomi kasb-hunar maktablari diplomi bilan bir xil darajaga ega. Shuningdek, markazda ingliz, rus, yapon, koreys tillarini o'qitish kurslari ham ochilgan.